Milisa bosdi. Orqaga o'tib yo'q yo'q, kimdir so'rasa bida bular. Shuncha devona o'g'ling-ku. Yo'q mana. Dembel Murod. Dada, законный turik bu. Yo, bacham, kerak emas. Maya qo'yib bering hammasini. Zabi dada. Ay, ikkinchisi kerak emas, nogiron uy sal bo'lganing вообщем kerak emas. Qilma. To Qudrati Sadullo. Yo, mana bu, ey, shu nakisni ham otini aytasanmi? Ey, san bu yoqdan bo'lmagansan yoshligingga, man bilan bir. Shunday o'tgan arasidan qarasam, atrof to'la dushman. Kambatimiz qo'limga vavrat. San ha udalaysam. Deb ana joyga qo'nqisi o'ldi. Qo'limga bitta pistolet, bitta o'qim bor. Vay dedim. Paq osmonga o'tdim. Qo'yoqda onalarlar o'qi bor ekan deb o'ylab qochib ketdi. O'yda ikkinchi jahon urushiga Stalinning strategiyasi buyuk ekan ekan, san butun bir daho ekaning ha. Ey, shuni gapiga ishonabsanmi? Bu bir oylik xizmat qilgan bu. Bu maksimum шагать qilishni o'rganib keldi. Tamom. Шагать lashyaptim desam, bu chichishga kelayotgan ekan. Yo. Man erga tegdim. Erga tegdim. Bir oy sabr qilolmadingmi? Bizani sevgimiz kela qoldi. Iflos. Ey, onaga unay deyilmaydi, bacham. Dada, Xotin, O'g'lim. Ona. Man homiladorman. Endi chivarsiz.